sqldagi video darslar davom etadi bugungi videomizda biz sizlar bilan squldagi yana bir murakkab mavzulardan biri bo'lgan joins haqida gaplashamiz joinsni biz squlda bog'lanishlar deb tarjima qilsak to'g'ri bo'ladi bog'lanishlar birlashtirishlar mana shunday tarjimalar hozirgi mavzuyimizga to'g'ri keladi demak mavzuyimiz biroz murakkabroq shuning uchun kompyuteringizni sozlab yaxshilab o'tirib oling mavzuni boshladik demak ko'rib turganingizdek bugungi videomiz uchun men 2 jadval hosil qilganman va bu jadvallar students va student grades deb nomlangan ya'ni talabalar va talabalarning baholari va bundan asosiy maqsad nima bundan asosiy maqsad bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni tartiblab saralab olib chiqishdan iborat har doimgidek biz faqatgina squlda ma'lumotlar bilan shug'ullanamiz ma'lumotlar to'playmiz ularni qandaydir tartibda ya'ni o'zaro ichki tartiblarni qonun qoidalarni o'rnatgan holatda so'rovlarni amalga oshiramiz va bu yerdagi asosiy vazifamiz ahamiyat bergan bo'lsangiz bizda kelinglar birinchi navbatda men jadvallar bilan tanishtirib <Tippoms> o'taman va sizlarga topshiriqni aytaman jadvallarimizda id first name last name ya'ni talaba uchun kerak bo'ladigan barcha tushunchalar uning ismi familiyasi e imaili telefon raqami yoki bu yerda ko'rib turganingizdek tug'ilgan kuni sanasi mana shu ifodalangan va bu yerda ya'ni mana bu yerda ma'lumotlar kiritilgan ko'rib buni aytib o'tirishim menimcha shart emas va navbatdagi jadvalimiz student grades ya'ni talabalarning baholari bu yerda id student id ya'ni qaysi talabaning bahosi ekanligini bildirib turish uchun bizda mana shu ustun qo'shilgan test va grade ko'rib turganingizdek test va uning natijalari mana shunday tartibda bizda ustunlar hosil qilingan demak ko'rib turganingizdek biz ustunlar bilan tanishib oldik ana endi asosiy mavzuga o'tamiz ya'ni bizning asosiy vazifamiz nima bu yerda biz men sizlarga vazifani mana bunday uslubda tushuntiraman aytaylik selekt deyman va student grededagi barcha ma'lumotlarni to'plab olaman ko'rib turganingizdek student gradedagi barcha ma'lumotlarni to'plab oldim ya'ni algebra va kimyo fanlari bo'yicha ma'lumotlar keltirilgan va bu yerda bir narsaga ahamiyat bering bu yerda student id deyilgan bir va ikki bir va ikki umuman olganda bu qaysi talaba ya'ni bu yerda sardor bor alisher bor <laughs> <laughs> ya'ni bir, togırlap, yani, bar -m -m -e yani, -bir -e va ikki o'zi nimani anglatadi bu ma'lumotlarni biz to'g'irlab ya'ni ikki jadvalni bir biriga bog'lagan holatda olib chiqsak nima deysizlar ya'ni mana bu yerdagi bir va ikkilar o'zi aslida mana bu tepadagi ahamiyat bergan bo'lsangiz ma'lumotlarga teng bir degani sardor mirzayev va uning ma'lumotlari va ikki degani alisher hakimov va uning ma'lumotlari demak bizning asosiy vazifamiz bir jadvalda ham o'quvchining mana shu talabaning ismi familiyasi e emaili testi va uning natijasi mana shularni ifodalashdan iborat biroz murakkabroq albatta shuning uchun men mavzuni biroz murakkabroq degandim va sizlarga buni uh, biroz osonroq usulda tushuntirishga harakat qilaman har doimgidek demak bu yerda biz bog'lanishlardan foydalanamiz bizdagi birinchi bog'lanish cross deb join -e deb nomlanadi umuman olganda mavzuyimiz join edi va join degani bog'lanish cross join esa bizda uh, ya'ni eng sodda birlashtirish ya'ni bunda qanday amalga oshadi buni biz ikki jadvaldagi barcha ma'lumotlarni yig'ish bilan amalga oshirsak bo'ladi ya'ni ya'ni birlashtirish desak to'g'riroq bo'ladi ahamiyat bering select all ya'ni barchasi bizdagi mana bu yulduzcha all ya'ni barchasi degan ma'noni anglatadi va bu yerda men ikki jadvaldagi barcha ma'lumotlarni to'plab oldim va ular bir jadvalda ifodalangan ahamiyat bering id student id test great id first name ikki jadval aralashib bir biriga mana shunday holat yuzaga keldi bu bizdagi birinchi bog'lanish turi ya'ni cross join bu yerda ma'lumotlarni saralab olish bizga bir muncha qiyinroq bo'ladi shuning uchun biz biroz boshqacharoq bo'lgan bog'lanishdan foydalanamiz bu bog'lanish bizda inner join deb nomlanadi demak inner join deb yozib olaman va inner joinning yaxshi tomonlaridan biri biz ma'lumotlarni saralab olishimiz mumkin demak bu yerda biz de uh, select deb Select barcha ma'lumotlarni student grades dan uh, Student grades va albatta students jadvallardan foydalangan holatda Ve bu yerde where degan mana shu uh, kalit so'zdan foydalangan ya'ni bu yerde shart yozamiz. Student grades Demek demak bu yerde student uh, grades student ID deymiz. Ya'ni student grades jadvalida student ID ustuni bor edi va bu yerda students iddagi ya'ni students jadvalidagi idga bog'lab qo'yamiz ya'ni bu yerda nima qildim ahamiyat bering hozir sizlarga buni tushuntirishga harakat qilaman mana bu yerda studentsda id mavjud to'g'rimi studentsdagi id barcha talabalarning uh, idlari hisoblanadi va mana shu id orqali biz ularning ismlari familiyalari emaillari va qolgan barcha ma'lumotlarni uh, olishimiz mumkin albatta bunga qanday murojaat qilamiz bu bizdagi student grades jadvalidagi student id ga bevosita teng va bularni bir biriga tenglab qo'yadigan bo'lsak ya'ni dasturga bular aslida bir biriga teng deb tushuntirsak bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlar hosil bo'ladi ahamiyat bering id student id test va mana bu yerda ularning ismlari familiyalari ya'ni barchasi biroz tartiblangan holatda keltirilgan inner jo'inni biz bu turidan ham foydalansak bo'ladi inner jo'yinni biz ikkinchi turidan ham foydalansak bo'ladi chunki ikkinchi turi ya'ni ikkinchi inner joyinning uh, turida biz ma'lumotlarni yanada saralab olishimiz mumkin ya'ni bu yerda inner join ham ikkiga bo'linadi uning birinchi turi implexit deb nomlanadi uh, bu ingliz tilida mana bunday ko'rinishda ifodalanadi ya'ni inner joyinning o'zi asli ma'nosi kesishma degan ma'noni anglatadi de. ya'ni ikki jadvaldagi bir biriga teng bo'lgan ma'lumotlarni kesishtirib bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olib chiqishimizdan dalolat beradi shuning uchun bu inne ya'ni implexet inner join demak uh, bu yerda ana endi uh, inner joinning ikkinchi turi explicit uh, ya'ni bu yerda inner joindan foydalanamiz explicit inner join va implicit uh, inner joinlarni farqini men birozdan so'ng sizlarga tushuntirishga harakat qilaman demak bu yerda biz select deymiz uh, barcha ma'lumotlarni tanlab olamiz va bu yerda from aytaylik uh, students uh, deb yozib olamiz va undan so'ng bu yerda yana bir kalit so'zi joyindan foydalanamiz biz bog'layotganimizni dasturga tushuntiryapmiz qayerga bog'lash kerakligini esa navbatdagi jadval nomini yozish bilan belgilab beramiz ya'ni bu yerda studentsdagi barcha ma'lumotlarni joindagi student gradsga ya'ni join qilgan bog'lagin student grades jadvaliga bog'lagin degan ma'nodagi buyruq bo'ldi va qaysi parametrlarni albatta bu yerda ko'rsatishimiz kerak studentsdagi bizda id teng bo'ladi students bu yerda student student grade gradedagi uh, student gradesdagi student id ga teng bo'ladi ko'rib turganingizdek biz bu yerda uh, mana shu ikki jadvaldagi ustunlarni bir biriga tenglash va bog'lash birlashtirish orqali o'zimizga kerakli bo'lgan natijani hosil qildik ahamiyat bergan bo'lsangiz bu yerda id first name last name ya'ni uh, bizga kerakli bo'lgan talabaning ismi familiyasi va bu yerda uning uh, ballari ifodalangan kelinglar bu yerda men mana bu uh, jadvalni biroz tartiblab olaman bizga kerak bo'lmagan ustunlardan xalos bo'lamiz bizga kerak bo'lgan ustunlar first name uh, aytib o'tganimizdek last name ya'ni uh, mana shu talabaning uh, ismi familiyasi imaili uh, uning testi va albatta bahosi mana ko'rib turganingizdek ana endi bizning mana shu jadvalimiz ancha qisqargan holatda hosil bo'ldi bu biz xohlagan natija va bu biz xohlagan mana shu ko'rib turgan so'rovingiz bu explicit inner join bu yerda biz tartiblashlarni ham bemalol amalga oshirsak bo'ladi aytaylik bu yerda kelinglar kodlarimizni birinchi navbatda biroz tartiblab olamiz buning uchun mana bunday uslubdan foydalanaman demak from students deyman va join qilayotganda uni alohida satrlarda ifodalaymiz ana o'shanda sizlarga mana shu kodlarimiz ancha tushunarli holatda hosil bo'ladi va bu yerda ware kalit so'zidan foydalangan holatda tartiblashni amalga oshirsak bo'ladi bizdagi 90 dan katta bo'lganlari kerak desak bizga kerakli ma'lumotlar hosil bo'ladi bundan tashqari bizda yana bir muammo kelib chiqishi mumkin ya'ni ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan bir nuqta mavjud ya'ni bu yerda ahamiyat bering ikki jadval va undagi ustun nomlari aytaylik ikki jadvalda ham bir xil ustun nomlari bo'lsa biz mana bu ustunlarni ham mana shunday tartibda chaqiramizmi ya'ni ularga mana shunday qaysi ustunga tegishli ekanligini ko'rsatmasdan murojaat qilamizmi albatta bu muammoni yuzaga keltiradi shuning uchun bu yerda biz aniqroq bo'lgan yo'ldan foydalanishimiz to'g'ri bo'ladi aytaylik first name qaysi jadvaldagi ustun bu bizdagi students jadvalidagi ustun bo'lgani uchun kelinglar students nuqta first name deymiz va xuddi shu ko'rinishda students jadvalidagi barcha ustunlarni uning o'zida ya'ni o'zidan chaqiramiz o'ziga murojaat qilamiz va test esa bizda students ya'ni student gredes deydi adashmasam va student gradesdagi test jadvaliga ya'ni test ustuniga murojaat qilamiz va gradega ham grade ustuniga ham mana shunday student grades jadvalidagi gradega murojaat qilyapmiz deb aniq tushuntiramiz ana o'shanda bizda hech qanday muammo yuzaga kelmaydi buni ham esingizdan chiqarmaganingiz yaxshi ko'rib turganingizdek bugungi videoyimizda biz sizlar bilan sqldagi yana bir muhim mavzu bilan tanishdik navbatdagi videolarimizda ham boshqa ko'rinishdagi bog'lanishlar haqida gaplashishga harakat